Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz birodarlar. Yana men sizlar bilan Hurshed vlog aziz do'stlar. 3-chi rozgirishimizga ham startni berdik. 300 ga yaqin biletimiz qolgan. Shoshilib 500 rubl evasiga o'z omadingizni sinab ko'ring. Главный prizimiz 1000 dollar. Ekrandagi nomlarga Sbera va Ватсап prizasini qilingan bilet narximiz 500 rubldan iborat. Obshi biletimiz 399 dona. Главный prizimiz 1000 dollar. Ya'ni 200 dollar, 100 dollar, 3000, 5000, 2000 60 dona pul konvertlari bor. Gazini bosing, faqat podashkada bo'lsangizlar, inshaalloh ertaga finalda o'tkazamiz. Albatta like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Video davomida ikkinchi rozgirishimiz YouTube ro'yxatlari bilan tanishib chiqasiz. Faqat podashkada bo'ling, like'lar bilan qo'llab-quvvatlang. Barchangizga omad. Assalomu alaykum do'stona, assalomu alaykum barodara. Ina sevim bo'zi mona start dodem. Obshi bilet mon 399 dona. Ozi 300 dona primerna bilet mondagi, narxi bilet mon pasatibul obshi kalisva prizo 60 dona iborat az главный priz $1000. Agar pardachga chotib kunetun, paga finala megzoranem, dadavom video bozi duyum putkadagi ora tomosha kunem. Qarayonlar vaqtga emas, armonlarga boshlar ekan. Qarqijon dilga ozor, ko'zlarimni yoshlar ekan. Yuzlarim kulmas hech qachon, ko'zlarim kulmas hech qachon. Qarataqdir qalbga qo'nch, bermas bag'rimni ishlar ekan. O'ylayman, lekin sening tomon qadam tasholmayman. Dil og'ridi, achiq so'za ko'zlaringni yoshlolmayman. Kech deyman, yuragimga ishqdan kecholmasam yetar. Mensiz yashaysan o, lekin shunsiz yasholmayman. Darak berib qo'ysang yetar, o'ylaganim o'zing axir. Xolosa qo'ysang yetar, kuylaganim o'zing axir. Yulduzlarga qaratular, yulduzimni axtararman. Har so'zimni tildan qo'ymay, so'zlaganim o'zing axir. Darak berib qo'ysang yetar, o'ylaganim o'zing axir. Xolosa qo'ysang yetar, kuylaganim o'zing axir. Yulduzlarga qaratular, yulduzimni axtararman. Har so'zimni tildan qo'ymay, so'zlaganim o'zing axir. Yulduzlarga qaratular, yulduzimni axtararman. Har so'zimni tildan qo'ymay, so'zlar